Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh. Bugungi darsimiz ad-darsu saminu bayti. Demak 84-bet biz bet bo'yicha ketyapmiz. Ad-darsu saminu demak 8-dars bayti degani mening uyim degani. Ya'ni uydagi jihozlar haqida suhbatlashamiz bugun xudo xolasa. Unzur degani qaragin deyapti. Demak unzur degani qara deyapti. Vastami'a degani quloq sol. Vastami'a quloq sol. Vantiq degani va gapirgin deyapti. Demak sallajatun kerak bo'ladigan sallajatun xaladinlik mana rasmda ham ko'rinib turibdi. Sallajatun xaladinlik. Bu tajaz degani mana gaz pechkasi, tilfaz deganimiz televizor degani, tilfazun televizor degani, hatifun degani telefon degani, hatifun telefon degani, arikatun degani divan degani. Demak arikatun degani divan degani. Kursiyun kursi o'zimizdan kursi deb ishlatamiz. Miroatun degani oyna, ko'zgu degani, havdun degani rakvina, havdun rakvina. Sarirun degani kravat degani, sarirun kravat degani. Sitaratun du parda degani, sitaratun parda degani. Sitaratun degani parda. Xizanatul malabisi degani kiyim shkafi degani. Xizanatul malabisi kiyim shkafi degani. Ana endi xonalarni nomlashligi bilan ko'rib chiqamiz. Hujratun nam ana bu yerda yozilibdi. Hujratun nam spalni degani, ya'ni uyqu xonasi. Hujratun nam o'zi hujratun o'zi xona degan, nam degan uyqu. Unda lug'aviy ma'noda aytsak, nam uyqu xonasi bo'ladi. Hujratul julus chap tomondagi hujratul julus ana. Hujratul julus demak bu zal degani. Hujratul julus demak zal degani. Xo'p, bu tomonga endi al-matbax oshxona degani. Oshxona jihozlari mana oshxonalar joylashgan al-matbaxu demak oshxona deganimiz. Bu tomonda hujratut ta'am deganimiz demak bu oshxona, ya'ni ovqatlanadigan xona alohida bo'ladi. Hujratut ta'am deyilar ekan. Ya'ni oshxonadan o'tib ovqatlanadigan joyimiz. Xo'p. Ana endi 85-betga o'tamiz va mashqlarni bajaramiz. Iqro vaqtar deyapti. Demak, o'qigin va belgilagin deyapti. Hop, as-sallajatu fil hammami. As-sallajatu fil hammam. Demak, xaladilnik biz lug'atlarni yodlab olishlaringiz kerak. As-sallajatu fil hammam. Xaladilnik hammomdami deyapti. Demak, bu yerda yo'q belgisini bildirgan. At-tilfazu fil matbax. Televizor oshxonadami deyapti. Demak, buni bu yoqdan ko'rasizlar rasm. Oshxonada televizor bormi? Yo'q. Demak, xato ekan. At-tilfazu fil matbax. Demak, bu xato bo'ladi. Xatoni belgilaymiz. Keyingisi al-hatifu fi hujratil julus. Hatif, ya'ni telefon hujratul julus degani zaldami deyapti. To'g'ri deymiz. Al-butajazu fil matbaxi. Demak, al-butajazu degani gaz pechi qayerda deyapti. Fil matbax. Al-butajazu fil matbax demak gaz pechkasi oshxonada deyapti. Buni ham to'g'ri qilamiz. Xo'p, keyingisi al-miroatu fil hammami demak ko'zgu, al-miroatu ko'zgu fil hammomda deyapti. To'g'ri deymiz. As-sariru fi hujratut ta'am. Kravat, ya'ni yotadigan katta kravatimiz hujratut ta'am ovqatlanadigan xonada deyapti. Bu noto'g'ri bo'ladi. Mana shuni belgilab chiqishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni rasmdagi nimadan kelib chiqib savollarni beradi. Fi deganni o'tayotdik biz, ichida degani. As-sariru fi hujratut ta'am. Mana kravat uyqu xonasida deyapti. Demak, bu noto'g'ri. Keyingilarni qilamiz. Keyingi mashq 3-mashqimiz ekan. Is'al va ajib. Savol bergin va javob bergin deyapti. Savolga qaraymiz. Aynal arikatu. Arika deganimiz divan qayerda? Ayna qayerda? Divan qayerda demak. Divan qayerda? Savolga javob beramiz. Demak, aynal arika divan qayerda? Al arikatu gapni o'shandan boshlaymiz. Ya'ni divan qayerda desa, divan deb gapni boshlaymiz.
Al arikatu fi hujratil julus. Demak, arika divan, fi ichida deymiz, hujratil julus degani zal degani. Demak, divan zalni ichida degan ma'noda aytamiz. Aynal miroatu, ko'z oyna, ko'zgu qayerda desak, al miroatu fil hammami, ana ko'zgu hammomning ichida, ya'ni hammomda deymiz. Ayna sariru, kravat qayerda, ya'ni spalni yotadigan kravatimiz. Ayna sariru, kravat qayerda desa, as-sariru fi hujratin nawm. Sarir deganimiz kravat, fi hujratin nawm, uyqu xonasida deymiz. Demak, kravat uyqu xonasida, ya'ni spalni xonasida. Ayna shavkatu, vilka qayerda? Shavkatu deganimiz vilka, ovqatlanadi, ichadi degan vilka. Ayna shavkatu, mana vilka qayerda desa, ash-shavkatu fil matbaq. Vilka oshxonada, ash-shavkatu fil matbaq. Demak, vilka oshxonada. Ayna tilfazu, tilfaz deganimiz televizor qayerda? At-tilfazu fi hujratil julus. Demak, televizor zalda deymiz. At-tilfazu fi hujratil julus. Demak, televizor zalda deymiz. Fi hujratil julus. Assalomu alaykum.